Ana, ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti, erim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim, xotin. Kim edi bu? Enam-ku, qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turqi sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alishku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men максимальный воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'ziga. Ya hozir ishtoniga biror narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Lubaku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Vel, Sen kimsan, ey? Точка ni xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir, uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xo'roz paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu петух? Kimsan? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, a? Bu dadang. O'sha kuni uxlaylik dedim sanga, ha? Qani, dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani, vaho. Ya, lala ko'takliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha, shu bolalaringga olib keldim-da. Ha, ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay, kichkinacha edi-ku. Voy, o'lib Sen kimsan? Amaki, chektirib olmaysizmi? O, российский mi? Rost qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlabmanu, bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, ничё. Mana mani ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kim? Dilmurod, Dima deydi hamma. Nima deb dadangman man, dadangman. Yarim Maskovlarga ketdik.